Hurmatli chegarachi akalar, sizlar uchun juda ham xursandman bugun. Nimaga? Sizlar uchun yilning eng salqin, eng sifatli premium formasini ishlab chiqardik, do'stlar. Bu forma shunchalik yupqa materialdan ishlab chiqarilgan, shunchalik salqin. 99% chegarachi akalarimiz hali bunday materialda forma kiymagan. Gapimga javob: bitta yarimta akalar kiymagan bo'lsa, hali bunday forma kiyilmagan. Chunki mana shu formani shunday olasiz, yelkangizda tashlagan vaqtingizda olgan pulingizga 99% ga rozi bo'lasiz. Garantiya. Bitta forma olganingizdan keyin обязательно yana ikkita запас i bilan forma sotib olib qo'yasiz. Chunki bunday materialli forma, men hali forma sotib, shu vaqtgacha biron marta mana shunday materialli forma ishlab ham chiqarmaganmiz, sotmaganmiz ham. Ular bitta kiyasiz, mazza qilib xizmat qilasiz. Kunda issig'ini umuman bildirmaydigan forma. Xullas, formamiz narxi 320 ming so'm sizlar uchun va bu videoni barcha chegarachi yaqin do'stlaringizga albatta ulashib qo'ying va mazza qilib mana shu formada xizmat qiling. Aytgancha, yaqinroq olib keling, ko'ring qanchalik yupqaligini. Dokadan salgina qalinroq. Уставной натяжка shevronlari komplekt ravishda. Aloqaga chiqing, O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlarimiz mavjud.